Kecha ijtimoiy tarmoqlarda Sweet Celebration to'g'risida savol bo'luvdi. O'sha o'tgan yili payvand qilganmiz buni. Bu yil o'sha payvand bo'lgan joyda yerga yotqizib qo'yganmiz. Bu Sweet Celebration. Mana bu keyingisi Jumbo Arra 34. Shu o'zini tomiriga o'tirg'izib qo'yganmiz. O'sha novda qanday holatda pishyapti, shuni ko'rsating deyishgan edi. Mana novdalari shu, mana bu yilgi o'sib chiqqan novda, mana 3 ta novda qo'yilgan Sweet Celebrationga. Bu Amerika urug'siz kishmish navi. 7 grammdan 10 grammgacha bo'ladi. Dona фруктовый аромат juda ajoyib. Bu Red Globe'ni konkurenti. Red Globe bunga yetolmaydi, konkurenti u. Bu urug'siz, keyin uzoq saqlanadigan, kasalliklarga o'ta chidamli nav, yomg'irda yorilib ketmaydi. Uzun boshlari 600 grammdan 1,5 kilogacha bo'ladi. Mana tanalarini pishirishi ajoyib. Mana hozirgi kunda mana 2,5 metr pishi bo'lgan. Mana bu shoxlar ham pishyapti. Mana 20 santimetr, 25, yaxshi pishishlari. Mana bu ham mana shu yergacha pishib qolibdi. Endi asosiy tana toza, yaxshi o'syapti, o'sish kuchi juda yaxshi. Bu mana bu yerda shox atilgan. Mana ketdi bular ham. Mana bu keyingisi, mana bu Jumbo Arra 34. Bu o'tgan yilgi payvand. Bunga nishona hosil ham qo'ymaganman. Menga nishona hosil kerak ham emas. Nima deganda, u bu yangi nav bo'lganligi uchun u bir bosh uzumni pishirgunicha bu 1 metr yaxshi novda beradi. To'rtta ko'chat bo'ladigan novda beradi. Qimmat navligi uchun kerak emas deganman. Chunki mana bu aniq narsa. Bundan 3 ta joyga ekilganmanda, o'tgan yili 3 ta joy payvand bo'lgan. Mana holatlari, mana novda pishirishlari o'ta a'lo darajada. Holatlari yaxshi. Bugun 19 avgust kuniga. Mana tarab qo'yganmiz. Ko'chatlardan ham qilib qo'yganmiz. Buni Kober 5 ga ulangan ko'chatlari bor. Cheklangan miqdorda, do'stlar. Qalamchalar yetadi, Xudoga shukr. Lekin u ham cheklangan miqdorda. Arra 34. Arra 34. Mana yaxshi. Novdalar yaxshi turgan, chiroyli, ajoyib. Hammani uyida mana shunaqangi Arra 34, Apple Glow, Sweet Celebration, Arra 32, Lamborghini Avatar, bularni hammasi bo'lishini xohlayman. Albatta harakat qilish kerak. Bo'ldi, endi bu urug'li uzumlarimiz yetadi. Endi biz mana bu kishmishlarga e'tibor qaratmasak, biz jahonga chiqolmaymiz, chunki hademay O'zbekiston Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lib turgan bir paytda bizda jahonga beradigan yaxshi sifatli tovarimiz, mahsulotimiz bo'lmasa, qilib turgan mehnatlarimizni, xarajat, harakatlarimiz nolga teng bo'lib qoladi. Mana shu hozirgi ma'lumot Sweet Celebration va Arra 34 Jumbo yirik urug'siz kishmish navi to'g'risida edi. Kimga ko'chatlari, novdalari kerak bo'lsa, yangi, yaxshi, ajoyib bog' qilaman degan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Telegramda gruppamiz Agro Vinograd. Sizlarni kutamiz, gruppamizga a'zo bo'linglar.